Assalomu alaykum echki ishqibozlari. Mana bugun biz Samarqand shaharida mana shu zotli echkilarga qanday atala tayyorlab berish to'g'risida videomizni boshladik. Bizning manzil Samarqand shaharida joylashgan Registon maydoniga yaqin eski aroq zavod chorrahasida joylashgan. Mana shunday zotdor echkilarni atala tayyorlash to'g'risida video chiqargandik. Ko'pchilik atala tayyorlash ichida nima solasiz degan savollarni berishdi. Shunga hozir mana shu echkilarimizga o'zimiz tajribamizdan kelib chiqib qanday qilib atala tayyorlashni ko'rsatib o'tamiz. Mana hozir mana shu echkilarimizga mana ovqat berish jarayoni, hali endi ovqat beramiz mana. Xo'p, mana bu yerda issiq suv, qaynatilgan suv. Ikkinchisi mayiz. Mana shu hozir 3 ta echkiga mana shunday oz miqdorda juda ko'p berib, ichini damlab, echkini ichini damlatib qo'ysangiz ham sutni kam beradi, mazasi qochib qoladi. Shuning uchun echkiga juda ko'p ovqat berilmaydi. Mana hozir mana shu yerda 3 ta bolasi bilan takachamiz bilan 4 ta echkiga mana shuncha beriladi. Endi kichkina echkiga iloji bo'lsa bu atala haluncha berilmaydi. Chunki mazasini qochirib qo'yishi mumkin, kuchlilik qilishi mumkin. Mana hozir birinchi qo'shiladigan nimamiz mahsulot mayiz, oddiy mayiz bu mana. Xo'p, mayiz. Ikkinchisi hozir ko'rsatib o'tamiz. Juda oz miqdorda arpa solinadi mana. Mana arpa soldik. Uchinchisi kepak. Mana oz miqdorda kepak soldik. Mana uchinchisi mana kepak soldik. To'rtinchisi maydalangan bug'doy. Mana to'rtinchi juda oz miqdorda mana qaranglar. Kamgina maydalangan bug'doy to'rtinchisi. Beshinchisi aziz do'stlar mana hozir maydalangan makka jo'xori. Mana maydalangan makka jo'xori mana solindi. 5 ta narsa mana maydalangan makka jo'xori. Ko'rib turganingizdek juda oz miqdorda. O'lchov birligini shu o'lchash uchun endi ko'pchilikka ma'lum bo'lishi uchun shu oddiy desak piyola bilan, kichkina piyola bilan, katta kosada emas, kichkina piyola bilan o'lchab solsanglar mana shunday bo'ladi. Mana hozir 5 ta narsani soldik. Buni ichida 6-narsa vitamin. Echkiga vitamin ham beriladi. U Luboy vet aptekada, veterinarniy aptekalarda o'zi echki to'g'risida desangiz, vitamin ber desangiz, vitamin beradi. Atalarning ichida o'sha vitamindan oz miqdorda solsangiz ham mana shunday. Hozir vitaminimiz bizniki tugab qolgandi. Shuning uchun mana 6-sini ko'rsata olmadik. Mana hozir mana 5 ta narsa qo'shdik. Endi issiq suv solamiz. Mana o'zi mana shuni o'zi ham mana qaranglar. 3 ta echki, 4 ta echkiga juda nima bo'lib ketadi. Mana qaynoq suv solinyapti. Qaynatilgan suv. Mana solindi. Endi do'stlar buni aralashtiramiz. Mana. Bu hozir qaynatilgan suv. Hamma narsa iloji bo'lsa mana shu arpani ham maydalanganini solsanglar, bizniki hozir arpamiz maydalangan emas. Shuni hisobiga mana hamma maydalangan narsani solib, mana shunday 5 ta vitamin ham qo'shinglar. Bizda hozir vitamin yo'q edi. Shuning uchun vitaminni aytib o'tyapmiz, qo'shganimiz yo'q. Hozir bu yerda 5 ta narsa bo'ldi. Vitamin ham veterinarniy aptekadan olib qo'shsanglar 6 ta narsa bo'ladi. Mana shunday mana aylantiriladi. Aralashtirilasilar. Bu issiq. Qo'l biron narsa bilan aralashtirilasilar. Nimaiki qo'lingiz kuyib qolmasligi uchun. Mana shunday aralashtiriladi. Mana bo'ldi.
aralashtirib bo'lindi. Endi buni ustini yopib qo'yamiz. Где-то mana shunday yopib qo'yiladi. 15 minutcha 20 minut kamida yopib qo'yasizlar. Bu issiqligi ketib, iliq holda keladi. Ungacha aralashmalar tayyor shira hosil qiladi. Mana aziz do'stlar, hozir atalarni mana shunday tayyorlab qo'ydik. Men o'zim tajribamdan chiqib mana echkilarga mana shunday atalar qilib beryapmiz. 3 litr sut beradigan echkiga 2 mahal shunaqa atalar qilib beryapmiz. 4 litrgacha chiqardi sutini. 2 litrli echkimiz bor edi. Unga ham mana shu ratsionda atalar qilib berdik. U ham 2 litrdan 3 litrga chiqdi, xudo xolasa. O'ylaymizki, bu video echki boqaydigan obunachilarimiz, yangi echki ishqibozlari foydali bo'ldi. Biron joyda kamchiliklari bo'lsa, biz o'zimizni tajribamizdan chiqqan holda mana shunday beramiz. Endi boshqalarni yana bilmadik. Mana shunday berib, mana foydasini, rezultatini o'zimizning echkilarda ko'rdik. Xudo xolasa mana hozir 20 minut turadi bu. Bu hozir issiq. Sal sovib qolsa, keyin yana echkiga berish jarayonini kuzatishingiz mumkin. 20 minutdan keyin mana hozir videomizni to'xtatamiz. 20 minutdan keyin echkiga beramiz. Yeyishini o'zingizlar baho berasizlar. Xo'p, mana do'stlar, oradan 20 minut vaqt o'tdi. Mana hozir mana atalar tayyor bo'lgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Hozir beramiz endi buni. Mana endi yeyishiga baho berasizlar. Qaranglar. Ana. Aziz do'stlar, mana yeyishini qaranglar. Mana aziz do'stlar, mana shunday. Mana hozir yeyapti. Suvli qilib bersanglar, shirali bo'ladi bu. Mana bunda hozir 6-inchisi vitaminni qo'shinglar. Menda hozir vitamin tugab qoldi. Men shunga hozir ko'rsata olmadim. Vitamin veterinarniy aptekadan echkiga vitamin desanglar, vitamin beradi. O'sha vitamin qo'shsanglar, u echkini sog'lig'iga ham ancha foydasi katta bo'ladi. Shuning uchun vitamin qo'shib bersanglar zo'r bo'ladi. Mana aziz do'stlar, qo'ldan kelgancha mana shunday echkiga ovqat berishni, o'zimizni tajribamizni mana shunday holda biz o'zimiz beramiz. Mana yeyishini qaranglar aziz do'stlar, qarang. Mana ko'ryapsizlarmi yeyishini? Suvli qilib bersanglar, mana shunday yeydi mana. Hozir ikkinchisiga ham bunday uzatib qo'yamiz. Mana belka. Xo'p. Mana aziz do'stlar, ikkita echkimiz atalarni qaranglar qanday yeyapti. Ha belka. Belka. Mana. Ikkita echki paqqos tushiryapti hozir. Kichkintoyga bermadik. Mana hozir kichkintoyga bermadik. Nimaiki bu kichkina echkiga, bolasiga og'irlik qilib qoladi. Shuni ham aytib o'taylik. Kichkina bolasiga bermanglar atalarni. Bunga shu presbeda shunaqa o'tlar, onasini yaxshi emizdirsanglar, kichkina echkilarga rivojlanishi yaxshi bo'ladi. Yaxshi sutdan to'yish kerak. Kattalariga, mana onalariga mana shunday atalar qilib bersanglar zo'r bo'ladi. Bu echkimiz hozir bo'g'iz echki. Yaqin kunlarda bu tug'adi. Bunisi esa sutli echki bu. Hozir narigi echkimizga ichkariga berdik, mana u ham atalarni yeyapti. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'ringlar. Ana
atalay yeyishni qaranglar uni. Tozalab qo'yibdi janavor. Uni qaranglar. Yalab qo'yapti. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Mana shunday yaxshi qarasanglar, rezultat zo'r bo'ladi. Sinovdan o'tilgan mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'ylaymizki, videomiz foydali bo'ldi. Xato kamchiliklari bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Mana u echkimiz уже yeb bo'ldi. Ana shunday bersanglar, echki zo'r rivojlanadi, semiradi, foydali. Mana shunday ratsionlari bilan tayyorlab beringlar sizlar ham. Hech qanday qiyin joyi yo'q. Mana oddiy, hamma narsa o'sha yemxonalarda bor narsa, maydalangan. O'zi maydalangan narsalar deb so'rasanglar, beradi mana shunday makkajo'xori, kepak, shunaqa narsalar.